Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Lifeuz kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan juda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi qo'yib borayotgan videolarimizni ham ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi sizlarga taqdim etayotgan liboslarimiz to'la ayollarimiz, o'rta vazndagi ayollarimiz uchun yangi fasondagi sotuvdagi chiroyli liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan liboslar hozircha sotuvda bor. Bu liboslarning ko'pchiligi 50 razmerdan to 56, 58 razmergacha to'g'ri keladi. Ushbu liboslar haqidagi to'liq ma'lumotni, ya'ni liboslarning narxlari va razmerlari bilan tanishish uchun opisaniyadagi Telegram kanalimiz yoki ekrandagi Instagram kanallarimizga bog'lanib, bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram kanalimiz ssilkasini har bir videoni kommentariyasining boshida albatta joylab boramiz. Ushbu ssilka orqali kirib, bemalol biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Ekrandagi Instagram sahifamizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi nafaqat Telegram kanalimizga, balki Instagram kanalimizga ham yangi liboslarni joylab boramiz, razmerlar, narxlar bilan. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni iloji boricha taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bemalol biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.